Katakdan chiqmay yoz katakdan. Chiqqan yo'q-ku. Katakni ichiga harflarni qisib yoz. Sinif bo'lmaydi, sinf bo'ladi. To'g'rilab yoz. Ruchkani tishlama, g'ajima shuni, kuchuk. Daftaringni nima ichsin? Olib kel qo'lingni. Olib kel. Qo'y. Qo'y. Yum, yum. Shuni tiqib yuboraman og'zingga, yum. Ey, tandirni yoq, non yopaman. Bo'ldi, men yoqaman. Men yoqaman. Zo'rgina olibdi. Rezinka yoqdingmi? Bo'lmasa yonmaydi-da, ona. Ha, ular tentak nonga hidi o'tiradi-ku. Yoqolmasa yoqolmayman de. Yoqolmayman. Yoqasan. Bu yoqqa kel. Yoqasan hozir shuni. Esmeralda en tus ojos. Sonlar darsing qilganmisanlar? Ha, qilganmiz. Tur, mollaga qara. Shamollaysan, kuchuk. O, sovuq emas, iliqroqday bu. Agar kechqurun oyog'im og'ir desalaring, urib o'ldiraman. San ham yirtilganmi, aka? Ha, ketdik, onamlarga aytamiz, yangi olib beradilar. Давай. Ona, patinkam yirtilib, yangisini olib bering. Olganimizga bir oy bo'lgani yo'q. Shuni ham darrov yedingmi, yemita? Yo, maniki original, buniki aytib yetilgan. Original olib bermagansiz manga. Bu yirtilmasdi shu. Nima qilish? Pomidor qoqilari piyoz setkaga solib, chetga olib chiqib qo'ylaring. Bo'ldi, xo'p. Yema, orqamda ham ko'zim bor. Baxki, mana bu tapilar chiroyli qilib terib qo'ymaydikan. E, man qo'lim sasiydi. Ha. Cher, chiroyli qilib ter. Latofatli bo'ldi mana. E, Mishig'ingni oqizmayarkan. Narvonni ko'tarib nariyoqqa borib qo'y. E, ko'tarolmayman, og'ir bu. Xola, oyimlar bozorga ketdilar, shunga kechgacha sizlarnikida turib turar ekanman. Aylanib ketay, qizim. O'zim kelin qilaman, siz aylanay. Marg'ibani qizi supurgini olib keldi topib. Xo'p. A, supurgimni olib kelim. Ne qidirsam supurgi yeri tagidan bo'lsam topilmaydi, a? Onam, man uylansam, Xonsaroydan uy olib, hammalaringizni olib ketaman o'sha yoqqa. Ha. Man karatega boryapman. Mana bu menga bo'ladi. Hozir beraman. A, bu sanga emas, buni teshib beraymi? Sipaman. Qarama, bu og'ir ekan, bunisini ber. Man Ey, qani sanlar, a, qayerda yur? Shumg'iyalar, bu yoqqa kel. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Ko'chaga chiqma birortang. Ona, nima bo'ldi sizga? Quyosh bilan urishdim. Tovuqni qaytar, kattaxonadan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona, ushladim tovuqni, quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Bo'pti, sous qil, yevoramiz. Hozir men sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku, ona. Gaz nimaga? Mana. Ma, tarelkani olib kel. Hozir men sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'qaymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Yo, Ko'r qani buni. Pishibdi. Mana uyman. Voy, Jekson. Qaravor. Ha? Братишка, bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. E, hozir? Mana, mana, yaxtay suv, mana. Oling. Ye, rahmat. Maykan, hech bacham yuvaman. Ha ya? Aya, nima kerak bor, issiq ekan. Jamtar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynaver. To'q, dadam aytdilar, ketmanimizni olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Man qarama to'g'rini o'g'larman, issiqqa so'rib yurma o'zimni. Olib chiqing. Ma, ketmaning ham quyoshga ekan. Uf, havo ham kuydirdi-da. Yo, qara, холодильник ka suv qo'yganim yaxtak kelib bo'lib qolibdi. Bitta berchi. Ma, Vo, qaynayotibdi-ku buning. Ey, yur, tarvuz kesdilar. Mana bo'ra bo'lmasa. Ah, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman. Ustingni kir qilasan, kuchuklar. Onamni qo'shdik. A, uchalang. Mollarga bir o't o'rib kel. Aya, men darsim bor. A, tamom, sen darsing qil. Xo'p. E, ona, mani ham darsim bor edi. Og'zingni yopib borib molga o't o'rib kel deyapman. E, osilma. Osilganim yo'q-ku. To'kma shuni, to'kma. Shu yerda supurgandim hozir, ey. To'kilgani yo'q-ku. Bu. E, Ana, ona, ko'p terdik. Mana shu loyi bor ajriqda yeydimi shuni bola? Bor. Mana bu terdi. Man so deb termadim uni. Aya, ertaga jismoniy tarbiya darsim bor, bitta krossovka olib bering. Akang krossovkasiga paxta tiqib kiy. E, bu katta. E, gapni ko'paytirma, oylik hisob beraman deyapman senga, kuchuk. Yesam bo'ladimi? Bo'ladi. Hozir uradi, hozir ura, qara. E, aytma-chi. Men senlarga darsingni qil desam, multfilm ko'rishyapsanmi? Ona erkin ko'radi o'zi. Maykam yo'q. Onajon, siz 8 mart bilan tabriklaymiz. Voy bacham, aylanaysindan. Hozir sentyabr-ku. Nimani sindirdilaring? Erkindan shkafga chiqma desam, u chiqaman dedi o'zi keyin. Nimasinda? Qizil choynikcha. Kaltak qo'rlar! Manikiga tegirma. Tegir. Ha, parazitlar onangni oyog'ini ostiga keda. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Tomdan tush maymunlar! Onam. Qizim bitta achchiq choy damla. Quruq choy qayerda? Quruq choy qayerda turishini bilmaydi bu qiz. Senga faqat serial bo'lsa ko'chaga chiqib dugonlarimga baqir baqir biqir biqir g'iybat bo'lsa bo'ldi. Man nima qildim? Ey sen o'lling. Ey sen o'lling-ku. Nimaga? Ey taki taki. Ya kallamni oyib tayladlang, daga daga paga paga bilan. Bitingni ayirib taylayman, tayla qo'lingdagini. Ona o'ynaymiz-ku. Ovozingni o'chir, jirt taylayman og'zingni, kirib uxla. Tegma. Tozalab, a, chala tug'maganman sen, turalmay, a, toza toza, a. Ish buyurgansiz keyin o'zim qilaman, keyin oxirida tekshirasiz, o'rgatmang. Men gap qaytarma, gap qaytarma, qiz o'bay qiziga toshmagan, tozalab aytyapman senga. Bolalarim tiringlar. Bolajonlarim, turamiz. Tur! Yaxshi gap tengingmasa senlarni turolmanglar deyapman. Ularni обед da uxlatish qiyin, uxlagandan keyin turg'izish qiyin. Qara uka, rogatga yasaymiz, rezin qo'yib, ko'z yumib otamiz keyin. Ketdik. Ketdik. Ha, Gulnora yaxshimisan? Bankalar yuvib qo'ydim, ikra yopaman. Sen o'zing yopdingmi yo'qmi? Bu yoqqa kel! Yoshlik sani o'ylamagan kim. Sakramalaring uyqumni qochirdilaring. Bor unda agaratdagi o'tlan yullaring. Xola, siz ham ish buyuryapsiz-ku. Telefonga kelinlar jiyanlari maza qilib o'ynab ketasa deyapsiz-ku. Mehmonni izzati 3 kun. Bor endi ishlarni qillaring. Qani kellaring, hovliga suv sepib supurlaring. Man suv sepaman. Mana ham suv sepaman. Qani bo'linglar tez-tez уборка ni qilinglar, bo'lmaysizlarmi tez-tez? E, xolaman charchadim. Ha, endi boshladik-ku. Man suv ichaman. Bor, vodoprovoddan ich. Yo'q, menga magazinni olib bering. E, manga magazinda мороженое olib bering bo'lmasa. Xo'p, mana shu ishni tugatlaring, keyin olib beraman. Shu yerga kelib katta xato qildik deyman-da aka. Мороженое ga uchdik, мороженое ga uchdik. Ha jiyanlar, urmanglar. Amakim keldilar. Amakim! Bizanikiga ketasizlarmi? Ketamizmi? Lekin xolam ko'p ishlatibdilar. Ketsak мороженое olib berasizmi? Ha ketdik, yuringlar olib beraman. Ha xotin nima deysan? Zaldorlarni terish kerak. Böyle jiyanlar aytaman hozir boradi. Qo'shdiki. Ey, ketdik, bomba tashlaymiz. Ey, тапочка bilan cho'milgan tayga shisha bor ekan mana. Ha. Qaranglar, o'zi ichidan o'taman. Давай, давай, давай. Qara, qara. Qaranglar, man salto otaman o'zi. Men ham salto otaman. Bombachani ko'rdik hozir, jim etdi. Qochinglar, qochinglar. Boshda otaman, kim birinchi olib chiqish, ha? Ket. Men top chiqaman. E, man uydan shampun olib keldim. Ey, manga qolmadimi? Mana buni kiyib olaman. E nimaga tushmayapsizlar? Hozir eshak oqib ketsin. Eshak. E, ketdik, undan ko'ra qumga o'tamiz. Давай. Qizlar ham cho'milib. Ket. Lapi? Bizlarni poylashdan boshqa qiladigan ishing yo'qmi? Man, yo'qol. E, poyla bo'ldik. Ey, menga ham narsa ber. Ma. Qolmabdi-ku. Uyimizga bir blok bo'lib borsang bitta senga beraman. Rahmat, jo'rajon. Bu zo'r tabiiy-da. Kallar hammangni onang qo'liga cho'p bilan qidirib yuribdi. Onam! Yoshlik sani o'ylamagan kim. 1 oktyabrga ustozga sovg'a pul. Amma olib kelsin, ustoz xursand bo'ladilar. Ertaga olib kelaman, bo'ldi. 78, 79, 80. Sardor bersa to'liq bo'ladi. Nima olamiz keyin? Mana men olib keldim. Man sovg'aga ketdim bo'lmasa. Ya men ham boray. San darsga kir, bizani so'rasa sababli deb qo'y. Bitta suv olaylik. Puling bormi? Sovg'ani puli bor-ku. Keyin sovg'aga yetmaydi. Xavotir olma, pul ko'p bo'ladi. Yetadi. Shanbazman ustozga pul olib keldim. To'ylar to'liq bilan sovg'a olamiz endi. Kontrga boraylik. Pul yo'q-ku. Ke. Ha, yedingmi? Man och qoldim, xotdog yemaymizmi? Puling bormi? Man sovg'ani. Xavotir olma, pul yetadi. Ish qilib yetsin-da. Yetadi. Ustoz, 1 oktyabr ustoz murabbiylar kuniga bag'ishlab sizga sovg'a oldik. O'g'ri bo'libsizlar-da. Sovg'ani beringlar. Sovg'a bor, sovg'a bor. Men senlarga nima degandim, kaltakxo'rlar? Onam keldilar. O'zi bitta chiq tashladik. Senga balo bormi? Ko'ylak bilan cho'mildim-ku. Yer cho'milmay ur, it bola, kir uyga. Ey, bo'llaring tez-tez yerlar chopib qil. Ha, qilolmiz-ku. Tezlashlaring, g'azilla, g'azilla, bo'l tez-tez. Ana endi hamma joyimiz chang bo'ldi, cho'milishib sota olamiz. Ket. Давай, давай shunaqa qilamiz. Ona, ishlar qilib o'ylik, hamma yo'g'imiz chang bo'lishunga ariqqa borib. Ha, hozir suv tayyorlayapman, bolam. Yo, siz ovora bo'lmang, biz ariqqa borib bitta-bitta tashlab. Rahmat, maza qildik. Kirib aytgin, loy qildik, hamma joyimiz loy bo'lib, bitta tashlab kelaylik de. Ha, bugun Tangemni qo'lida qirol tabibi o'limi oldidan yozgan xat bor ekan. Endi hech kim nega noto'g'ri Ona, akam bilan loy qildik o'sha. Million marta aytaman, serial ko'rganimni xalaqit bermagin deb sen kuchuklarga. Nima bo'lib tugadi endi hozir bular? Nima bo'lib tugadi? Qo'lim chakki bo'ldi. Qanday aytavermagin, bar bormaymiz cho'milishga. Gazga issiq suv qo'yib ustimizdan quyamiz. Bilarkansizlar. Cho'milishga ruxsat olib bersang, senga nasihat beramiz. Yanga Shahboz erkaklar bilan cho'milishga borib keldi. Yo'q dedilarmi? Hammang uxlab bet bo'ldi. Man yotishim kelmayapti. Yaxshi yotib turinglar. Qisib yotay. Uyg'onmadilarmi? Yo'q. Ketdi. Suv tagi kim ko'p o'tirsa yunamizmi? Ona, men bular aytgan kelgandim. Bu yoqqa chiq!